Qani. Hammaga assalomu alaykum. Xayrli kun azizlar. Xorlaydi yaxshi dam oldinglar. Mana biz yana bir go'zal, fayzli, chiroyli xonadonga yoshlarimizni vaqt qo'llariga kuzatgani tashrif buyurdik. Kuyovlarimiz ham har doimgidek kelib qolishdi. Biz esa ichkariga kiramiz. Qani marhamat. Ana men bilan birgalikda kelib kuzatamiz. Sizning aytgan so'zlaringiz yodimda har qachon. Endi